Uka, şu wakaja qo'yib turgan aksiyaning ichida hali bo'lmagan aksiyalardan birini qo'yib berib bilasan bu. Hali bo'lmagan Xudo bo'lsa. xohlasa, yana hali bo'lmagan aksiyamizni qo'yib beraman. Tushib Muratbek, bozor bo'yicha hali bo'lmagan aksiyamiz, xudo xohlasa. Aha. Ko'rishingiz mumkin, 3 ga 5 lik saçaqlı, kileysiz narsamiz ko'rishingiz mumkin. Чистый sakzavodniki bo'ladi. 3 ga 5 dan razmerda yana 1 million 800 ming so'm pulni to'laydilar. Ichida yana birini bonusini qo'shib berib beraman. 1 million 800 ming so'mga 2 dona gilam olamiz. 2 dona gilam beraman. 2 dona emas, 3 dona bo'ladi, Muratbek aka. Bozorda bo'lmagan dedimmi, 2 ga 3 lik toshni o'zimdan qo'shib 1 beraman. plus 2 olib ketadi ekan. 1 plus 2 bo'lib ketadi. 1 million 800 ming so'm bir sana to'laydilar, ikkisi bonusini bo'ladi. Buni sizlarga qisqacha yaxshilab tushuntirib beradigan bo'lsam, 1 million 800 ming so'm bir dona gilam xarid qilsa, 3 ga 5 likdan evazina birini qo'shib berib turgan bo'lsa, hozir sizlar yana bonusini 3 2 likdan qo'shib beradi. Vam ishinning gilamni 3 2 lik varianti do'stlar. Aksiyamizda ulgurib qolinglar, hali buning dini bo'lmagan. Bundan tashqari gilamlarimizni hammasini 50% chegirma Xudo xohlasa 50% chegirma, 1 plus 1 atib berdik. Xudo xohlasa kommentariya shu ham ko'p ko'pmiz, podarkalarni ham ko'p ko'pmiz. Buni sharti faqatgina Instagramda Xorazm News kanalına podpiska bosasizlar, keyin muhtasham gilamlarni podpiska bosib qo'yishlar shart bo'ladi. Bundan tashqari qaranglar, oddiy arzon gilamlarimiz, bu unda ipak gilamlari bo'ladimi, Eron gilamlari bo'ladimi, hammasini 50% chegirma qo'yilgan. Undan tashqari bu unda 1 plus 2 aksiyalaridan ham ketib turibdi. Alan. Xudo xohlasa avvalgi videomizda kommentariya show qo'yib. Kommentariya shuni ham şurada aniqlab beramiz hozir. Doğru aniqlab bera olamiz videonun ortasında yine abonachilarimiz Doğru uchun. giramiz hozir. YouTube'a Shu giramiz. videoda avvalgi safar aytib berik, like soni bo'lmaydi bu safar. O'tirib o'tirib O'tirib, 3 ava. dona obunachimizni ichidan aniqlaymiz. Birinchi Ava. o'rinni 3 2 lik qo'yib berdik, to'g'rimi? Ava. Birinchi Ikkinchi o'rinni o'ringa 3 2 lik. Joynamoz bilan Joynamoz. keyin 3-chi o'rinni ham joynamoz qo'yib berdik. 2 dona joynamoz. Ava. Ko'rdingmi kanalni? Bunda yana. Yine abonachilarimiz uchun. 2 hafta oldingi videomiz ko'rishingiz mumkin. Bundan oldingi video yo'q edi, toza chiqqan 2026da eng yangisi. 709 dona kommentariya yozgan ekansiz obunachilar. 709 dona kommentariya, xudo xohlasa oxirigacha Qanaqa boramiz buni. O'tirib Bismillah, o'tirib yetti. o'tirib 3 o'rindan boshlaymiz. Ava, 3-o'rindan boshlayveramiz. Tutasang endi. Hozir. Obunachilarimiz uchun haqqoniy bo'lsin. Navo, O'tirali terakkina tushadi bitta. Hammasi haqqoniy bo'ladi. Yana ko'zlaringizni engindan ko'rsatib o'tamiz. Birini tuting. Kim? Kim? Otabek Do'stmetov. Otabek Do'stmetov. Do'stmatov deganinglar, WhatsApp xudo xohlasa. Akkaunt Yine. Otabek Do'stmetov akkaunti 3-o'rin. Ishlaringizda omad tabasi katta ekanlar. Shuni o'zini yana podarkangizni ketishingiz mumkin. Xudo xohlasa Otabek aka. Görüşler mumkin. Jonamozimizni o'tib oldinglar, Muratbek aka. Joynamoz o'tib oldi deb yozib Jonamozimizni bering. o'tib oldilar. Kelib olishlari mumkin bemalol. Xudo xohlasa podarkangizni ketishingiz mumkin deb yozib qo'yamiz yana. Ha, ko'rib beradi. Shuni o'zida yana xudo xohlasa сообщение yozib qo'ydik yana, yetdi. Yine yozdik. Yazdık. Endi ikkinchi ikkinchi o'rinimiz uchun yana. Yana terakkina tushamiz, xudo xohlasa. Yana. Eng oxirina keldik yana. Eng oxiri. Eng oxiri. Endi tutib bering. Endi. Oxirini olib ko'ramiz, ang. Oxirida o'rtaroq bo'lsin. Yetdi yana. Kim bu? Svetlana Abdullayevna. Svetlana Abdullayevna. Ava. Nima yozib turadi? Bu bola voyaga yetmay borganimdan keyin yoshlik etib kechiring demasa bo'ldi debdi. Ha. Xudo xohlasa epka podarkangizni yana ikkinchi o'rin yana Ha. joynamozini o'tib oldingizlar. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Yana. Podarka Sana sizniki, ishonmaganlar xudo yana. xohlasa. Ava, ishonmaganlar yana. Ava. Tushib turibdi. Endi birinchi o'rinni aniqlaymiz. 3 Ava. 2 lik kelammi? Ava, Qarab xudo yaqinroq xohlasa yana ko'rsatmang, yozib birinchi beramiz. Yetdi. Сообщениemiz xudo xohlasa. Yetdi. Endi birinchi o'rin asosiysi 2 3 lik nobaringlar beni. 2 3 lik ko'rsatadi. 2 3 lik giramiz yana eng asosiysi yetdi. Mana bu terakka tushib Terakka o'rtaroqdan tushib o'rtaroqdan har yerini o'tiramiz buni xudo xohlasa. Endi baribir bizning aytib turgan aksiyalarimizni ko'p odam ishonmaydi. Ishonmay turibdi ko'p odam xudo xohlasa. Kelib videosini ham qo'yib beramiz Ava. ala ketganlarni. Story qo'yib beramiz Ava. xudo xohlasa Instagramga yoki keyingi videoda chiqaramiz. Ava, xudo xohlasa. Yetdi desam ha. Ha, tutasang endi. Aniqlaymiz xudo xohlasa. Birinchi o'rin. Bismillahirrohmanirrohim. 2 3 ligimizni aniqlaymiz. Yetdi. Kim? Gulara Yusupova. Xayrli ishlaringizga omad tilaymiz debdilar. Ko'rishishlari Yozib mumkin. 2 ga 3 ikkalamizni yutib oldik aka, ko'rishingiz mumkin. 2 3 lik gilam, ipak Ava. gilam ekan ku, bu oddiy gilam. Ipak gilam qo'yvadik-ku 800 ming so'mlik gilamimiz deb. Yana. Podarkaga ketdina, сообщение aytib ham yozaveramiz yana. 3-2lik gilam utib oldi deb. Ova. 3-2lik gilam utdi deb. 3ga 2lik gilamni yutib oldingiz. Galib olib ketadi. Avan. Yozib qo'ysan. Xudo xohlasa yana сообщениemizni yubordik hepga bemalol kelib aytishingiz mumkin podarkanni. Xudo xohlasa. Ava. Endi yana qo'yib beraylik bugungi videoga. Bugungi videoni qo'yamiz bu kommentariya shu. Bugungi videomiz Bo'ldi, ketdi yaxshi Murat Birinchi aka. o'rinni ishini qo'yamiz. Birinchi o'rinni yana shundan takrorlab beraman. Xudo xohlasa 2-3 podarkaga qo'yib beraman yana. Ikkinchi o'rin, uchinchi o'ringa joynamozlarni qo'yib beraman Murat aka. Joynamozlarni qo'yib Ava. beramiz. Xudo xohlasa, uni ham keyingi videomizda xudo xohlasa aniqlaymiz obunachilar. Qo'ldan kelgancha sizlar aksiyalarimiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugungi videomizda sizlarga har doimgidek chiqarib boradigan 011 do'konimiz Roy Center bozor 011 do'kondagi aksiya va chegirmalar bilan tanishtirib boramiz. Bugungi videomizda gilamlarimiz 50% скидка tushadi deb turibdilar. Bundan tashqari aksiyalarimiz ko'p. Videomizni oxirigacha ko'ringlar. Sizlarga kerakli yeri balkim videoning o'rtasida bo'lishi mumkin yoki oxirida bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'zi mana 20 minutlik video bo'ladi. Sizlarga qisqacha tushuntirib berishga harakat qilamiz aksiyalarimizni. Hozirgi kunda bu yerda 50% скидка bo'lib turibdi 1 fevralgacha. Undan tashqari 1+1, 1+2 aksiyalar ketib turibdi. Aksiyalardan unumli foydalanib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Shunday foydali videolarni chiqarib boramiz. Videoni cho'zib o'tirmay adresini tushuntirib boshlaymiz. Adreslarimizni o'zi ko'pchilik obunachilarimiz bilsa kerak. Bu tarafdan kelsangizda aka ukalar restorani, hozirgi Tilla restorani bilasizlar. Shuni svetoforda o'tib kelaverasizlar. Bu tarafingizda запчасть bozor tarafdan kelaverishda, bunda benzin заправка, оптом bozor gim do'koni. Shuni o'tib kelsangizda угол da joylashgan o'zi. 011 do'kon. Ekranda nomerlari bo'ladi. Adashmay topib kelasizlar degan umiddaman. Esa videomizni boshlaymiz. Bir likelarni bosib boshlasak bo'ldi. Esa videoni ketdik. Videomizni boshlaymiz. Bir likelarni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Bugun ukamiz sizlarga aksiyani zo'rini qo'yib Assalomu alaykum, beradi. Murat Assalomu aka. alaykum. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli Xorazm News подписчик lari. Sog' salomat yuribmisizlar? Xudo xohlasa bugun yana 2026 ning ikkinchi aksiyasi вообще bomba скидка qo'yib beramiz. 1+2 aksiyasi bo'lib o'tadi Murat aka. 1+2, 1+1 emas. 1+1 emas, ha, boshqa do'konlarga o'xshab 1+2 qo'yib beraman, yana ichida 50% скидка ham qo'yib beraman. Undan tashqari o'tgan videoda Undan kommentariyani tashqari aniqlab beramiz. Kommentariyani ham aniqlab beramiz videoni Undan tashqari oxirida. kommentariy ham qo'yib berasan, bugungi videoga ham kommentariy shu. Bugungi video ham xudo xohlasa kommentariya shu qo'yib beraman Murat aka. Asa aksiyalarimiz chegirmalarni boshlaymiz bir yondan esa Yetdi. ketdi. Videomizni oxirigacha ko'ringlar, Ebi, sizlarga kelama manfaatli qarang. bo'ladi. Sog' bo'lsa, ketdi yana. Kelama qarang. Sochaqli, клей siz yumshoq narsa, чистый ma qarangina. Sag narsanikina, sag zavodniki, чистый. Чистый sagniki. Клей siz, sagniki. 1 gram клей yo'q. 1 gram клей yo'q. 3ga 5lik Premium razmerda качество yana dagi ko'rishishlari mumkin Murat aka. 3 5lik. 3ga 5lik. 1 800 ming so'm birini oladi. Yanına yana birini qo'shib beraman shundan. 1 800 ming so'm bir dona gilam xarid qiladi, yana birini qo'shib Yana berasan. birini qo'shib beraman. Agar 3ga 5likda yana boshqa xonasi bo'lsa, boshqa расцветка sidan olishim mumkin. Yana 1 800 ming so'm ikki dona gilam xarid qilasizlar. Ova, 1 3ga 5likda ikkini beraman. 1+1 aksiyasi. Keyin 1 800 ming so'm 3ga 5dan 2 danani berib o'tiribdilar. Men Ava. aksiyamni emas. 1 800 ming so'mga 2 danani oladilar. Hop. 2ga 3 bonus ichida. Ovshat deysan hozir 1+2 2 bo'lib ketdi-ku ba. Ova. 3 5likdan oladi, yana 3 2likdan bonusini. Aksiyada yana 3ga 5likda 2ni oladi, 1+1da Hop. 1 800 ming so'm pulni beradi, 2ga 3 bonusini to'shib shu yerdan bo'ladi. Umuman qarang, hozir ko'pchilik mana tushunmay qoldi. 1 800 ming so'm 3 5lik gilamdan bir dona xarid qilsangizda, yana shu 3 5likdan qo'shib beradi. Xulosa bu gilamimiz ham yana Murat aka 3ga 5lik razmerda bo'ladi. Yana sochaqli, клей siz, yumshoqqina narsa. 1 gram 3ga клей 5lik. degan narsa yo'q. 1 gram. 3ga 5lik razmerda birini oladi, birisi ichida bonusini 1 800 ming so'm. Keyin yanında 2ga 3 ham qo'shib beraman yana. 2 1+2 aksiyasi уже Murat aka. 1+2 bo'lib ketdi. 3 3ga 5lik, 3 5likni 5lik, keyin 3 1 800 ming so'm birisini to'laydi. Ava. 3ga 5likda yana birini qo'shib beraman. Yanında 2ga 3 gilam ham qo'shib beraman obunachilar. Aksiyani zo'r bo'lib turibdi bunaqa. Ava. Har doim ham bo'larmaydi. Успеть qilib qoling do'stlar. Keyin bunda Murat aka. Aha. Bozorda bo'lmagan hech bunda yana. Bozorda hech kim qo'yib bilmagan bir narsani 1+1 da qalin g'olimiz yana. Qalinliklarni o'zingiz ko'rsatib bering bir qator. Hurmatli obunachilarimiz, Yumshoqqina sochaqli, narsa. yumshoq. Sochaqli. Mana. 1 gram клей yo'q ahmonda. Orasi Tonni yuvib ochilmaydi ishlataveradilar. Murat aka, 1 gram клей yo'q. Orasi Ranglari ochilmaydi o'chmaydi, do'nmaydi. Ko'rishlarim uchun. Gilam. Eng xil расцветка si bor. 3ga 4 razmerda 2 800 3 million so'mdan sotilib turgan gilam. Ava. 3ga 4 2. 3 4ligi. 3ga 4 2 2 800 3 milliondan sotilib turgan narsamiz obunachilar xudo xohlasa 011 gilamlarda. Kelasizlar 2 million 300 ming so'm pulni beradi. 2 million 300 ming. 2 million 300 ming so'm pulni beradi. Yanında içinde yine tosh o'zinde 3 ga 4lik bonusini ketadi. O hisob. Hali sen al 2 million 300 yana buni qo'shib berasan. O'zi birsini sotganmiz 2 million 300 ga. Ava. Yana ham içinde birini qo'shib beraman. Hali bunaqasi bo'lmagan, ulgurib 3 ga qolma. 4likni birsini 2 million 300 to'laysizlar. Yanına yana bonusuna birsini qo'shib beramiz 3 ga 4likdan bulasizlarmiz. Görüşeceğiz mümkün. Hali aksiyamiz İmanda- tugagani yo'q. Aha, boshladik. Shu gilamimizni yana boshqacha rasvetga yazaman. Yaxshiroq Xohlasa bu variantidan orqalar ko'jali, nima sachoqlar ikki o'rimli variantidan. Ava, xohlasa bir rasvetkasini nasab oladi. 3 ga 4likini 2 million 300 ming so'm to'laydi. Yanına yana birini qo'shib beramiz. Bu 3'e 5'lik o'xshaydi, ben Yo'q, ularnikidan kichikroq 3 ga 4liki bo'ladi shuni. Ava. Keyin Murat aka bo'yajimizni obuna tushunmay qolib yurmasinlar. Masalan, kelasizlar ya 2 3 4likda 2 dona xonalaringiz bo'lsa obunachilar, birisini boshqacha rasvetga etib ham almashtirib ham beraveramiz. Ha, almashtirib ham beraveramiz. Ava, har xil rasvetkasidan bor Murat aka. Endi bularimiz yana 1+1 da turgan bo'lsa, endi eng главныйsi 3 millionlik narsalar 1,5 millionga tushadi. 1,5 millionlik narsalar 750 ming so'mga tushadi. Yo'q, ay, shu darajada 50% 50% yetdi bu yanına endi Murat aka. Necha kun bo'ladi endi bu aksiya uka? Aksiyamiz xudo xolasa bu 23 Yanvar. yanvar bo'lsa 1 fevralcha davom etadi aksiyamiz. 1 fevralgacha aksiyani Ava. zo'rini qo'yib beramiz sizlarga. Mana qizil svetinden desanglar qizil svetinden. Uspeta tiqqan obunachilarimiz. Faqatgina sizlar uchun zavod tomonlama bu tutdi bu aksiyamiz. Bu qizil rasvetkasini ko'ring. Bu sveta qarang endi. Gök svet bilan parlament svet bilan mana Parlament qizil svet svet- yomon ikkisini bitim Ne kelishadi dedi ekan. bu ha, aziz qaranglar. Murat aka? Videodan qaraganda zo'r tushadi ekan. Proxodlar hamma 3,5 8, 4 8 hamma razmeri bor. Xudo xolasa razmerdan problema bo'lmaydi. Vajnik o'zim ko'rsatib ima qarang. Sachaklari Orqalari. двойной sachak. Ikki Yan o'rimli başları orqalari kojalı ko'jali. 5 santimetrlik kojada bo'ladi. Ko'rishlari mumkin 1 gram kileyi yo'q, yumshoq Gilamni narsa. eng zo'ridan desangiz ham Proxodi bo'ladi. bor. Değil mi? Keyin Eng premium kачествоsi. bu rejamiz Murat aka xudo xolasa tengdagi 3 ga 5 razmerda masalan shular 3 ga 5liklarni 4 million so'm, 4,5 million so'm sotganmiz. Hava. Xibnaqdagilarimiz. Hozir nechaga qo'yamiz shunda? Ha? Hozir nechaga qo'yamiz? Mana mi? Ha? Aksiyani zo'ri bo'lishi endi biz video chiqargandan keyin seni endi ko'pchilik seni ko'rib ma podpiska yozib ketdi. Ha, Ishi qarang. videomi ukamiz qachon chiqar ekan deb yuribdi. 3,5 million so'm sotganmiz. Eng pastida. Hava. 3,5 million yarmicha so'm bo'ladi. 1 million 750 ming so'mmi? 1 million 750 ming so'm bo'ladi. 3 million 500 bo'lamiz 2 ga. 1 million 750 ming so'm pulni berib ikkita 1 bersinlar million menda. 750 dan bir vaqt 1 million 750 ming so'm pulni Sağ. berib 3 5 likini ikkita bersinlar. Xudo xolasa. Xudo Xolasa go'ki, xolasa qizili. Uka Farqi rostdan yo'q. 50% ketyapti berasanmi? Keyin kelgandan keyin yo'q u tom bo'ldi degan Ben gap bo'ldi. o'zim xudo xolasa shu deyman, bemalol kelib olishlari mumkin Ya. Murat aka. Bizda shu vaqtgacha Tan- yolg'on gap bo'lmagan. Tan narxini yarim foizdan Tan narxida xudo xolasa, xolasa belgi rasvetkasidan beramiz. Xolasa bundan. Xolasa Xolasa ish bundan. ochiq Farqi yo'q. svetidan beramiz. Eranskidan beramiz ichida, farqi yo'q. Yine. Bu narsalarimiz yine eranski narsa чистый. Bularni 50% ketyapti beradi. Важно 50% qo'yib beramiz. Bizada uning narsa yo'q. Eranskimiz qimmat, турецкий arzon deb. Bizada uni yo'q. Endi Zavod narxida gilamlar trendda bo'lib turgan xudo xolasa 2026da eng trendda bo'lib turgan ipak gilamimiz Murat İpek aka. gilamlarimiz o'tdik qo'yindan. Ava. Bu o'zimiz endi sifatini o'zingiz bir baho bering. Belə şu gold svet açıb duradi lekin buni. Ava. Bu yerni bahosini eshitsangiz o'zingiz olib berasiz so'zingizni Ava. xohlani. Buni kamanda shu vaqtlarda 200 dan ziyoda, to'g'rimi? Kamanda 200 200 dan dan ziyod. ziyoda. Ava. Mana qarang. Hozir 3 ga 5 2 3 ga 5 2 15 kvadrat bo'ladi, to'g'rimi? Ava. 220 ming so'm sotilgan. Hmm. 3 million 300 ming so'm bo'ladi. Mhm. Shuni tan narxi yana 3 million 300 ni bo'lamiz Ikkiga bo'lasan. 2 ga. 1 million 600 ming so'mga 3 ga 5 2ni berib beramiz. Hop, sen ishi durishini 1 million 600 ga berasanmi? 1 million 600 ming so'mga berib beramiz. 3 ga 5 2 razmerda. Obunachilarimiz uchun Obunachilar qaranglar, bu 50% чистый chegirma. ipak gilam lekin sizlar oddiy gilamlarni pastdagi gilamlar bilan adashtirmanglar. Чистый ipak gilamlar 1 million 650 Чистый ming so'm. 100% ipak kiramiz. Imunda yana boshqacha rasvetkasi bor yana. Bular ham shu 1 plus 1 mi? 1 hozir? pul yo'q, bular 50% da. Ha, o'zini narxini arzonlatib qo'ysam bo'ladi. 50% da yana Ha, 3 million 300 ming sho'rdan. so'mlik gilamimiz 1 million 650 ming so'mdan o'tdi. Xudo xohlasa yana proxodlar hamma narsasi bor. Ko'rishlari mumkin. Murat aka, milliy aksiya вообще bozorda bo'lmagan. Aksiya qo'yib berdik. Xudo xohlasa yana obunachilarimiz uchun bir dona bonusi bor ichida. Bonusi bor. Masalan, shu gilamimizdan xarid etadilar yana 1 million 650 ming so'm. 2 dona 3 5 olsa 3 million 300 bo'ladi-ku. Ava. Shu o'zimizni ichine 3 million so'mni o'tsa bo'ldi. 2 3 ichida bonusini 2 3 qo'shib berasan. 2 3 qo'shib beraman. Dostavka, qirqish, tikish hammasi ichida bo'ladi. Kommentariya ko'p yozib tursa obunachilar. Ava. Xudo xohlasa yana dostavkamiz necha bo'ladi desangizlar, Beruniy, Karakalpak, ne, Mangıt, Gürlen, Ko'shko'pir, Xiva, Hazarız, Damazovut yana olib borib beramiz. Xudo Xorazm xohlasa. Qoraqalpog'iston bo'yicha доставка bor ekan Polni shunda. Shu Xorazm bo'ylab доставка miz bor, Muratbek aka. Ko'rishishlari mumkin. Imanda yana уже турецкий gilamlarimizni o'tamiz. Ketdi. Турецкий gilam Bir için yandan erimni yayib gösterib beradi. Xudo xohlasa yana bir yandan erimni yayib beramiz турецкий gilamlar. Турецкий gilamni sizga kim qo'yib bergan 50% aksiyada? Ha, bularni 50% qo'ysan. 50% qo'yib beraman, Muratbek aka. Hozir sen endi bu gapda do'kondagi любой tutgan gilamni 50% скидка qilib berasan. 50% dan yana Xudo xohlasa eng premium качество dagi gilamlarimizni beramiz 50% chegirmada. Ko'rishishlari mumkin. İpek Endi уже bir plus birlar ham ko'rsatib o'tdik, Xudo Турецкий xohlasa. gilamlarimiz ham, Eron gilamlari ham, ipak gilamlarni Mana. 50% скидка tushirib beradi ekan. Mana endi sifatini qarang endi. Mana qarang. Noxi dona dona turadi. Noxi dona dona turadi. Zishigina qarang. 5 santilik vajina. Saçaklar двойной saçak bo'ladi. 1 gram клей yo'q. Imunda yana ko'rishlari mumkin проход i. Birdan tortibda 2,5gacha bo'ladi, Muratbek aka. Bu vajimizni bahosini necha so'mdan bo'laysiz? Endi Bular endi турецкий hozir masalan narsamiz. Endi avni 220 deding, endi kami bir endi Турецкий aytsam narsamiz. qo'rqitib turibman. Почти 300 bordi bularning kvadrat. Ha? Почти 300 bordi bularning kvadrat. Muratbek aka, турецкий Necha qo'yib gilamimiz Xudo xohlasa 3ga 5 2. Bu vajlarimizni 3ga 5 2 masalan, necha so'm desam bo'ladi? 3 million 800 ming so'mdan sotganmiz shu Ava. vaqtgacha. 3 million 800 ming so'mni keladilardan to'g'ri 2ga bo'lib beradilar. 1 million 900. 1 million 900 ming so'mga 3ga 5lik eng турецкий gilamlarimizdan beraman, Muratbek aka. Ukam o'zi 30-40% aksiya desammi keyin yorma yorma aytib berding bu. Yarıma yarı beramiz. Xudo xohlasa bundaylar Durib berib qizil. bilasanmi keyin sen bu narxni aytganda durib berib bilasanmi shu baholardan? Bemalol shu gapimiz запись etib ham, Ava. skrinshot etib ham kelaversinlar. Xudo Ya. xohlasa gapimda durib beraman. Isa. Ichida проход ini ham beraman. Ya. Bo'lachasi undan Keyin undan tushsa tashqari 2-3 kilam oladigan bo'lsa yana bonusini ham qo'shib yana berasan. 3 milliondan o'tsa 2ga 3 qo'shib beraman. Yana Ava. bir yeri bor. Havo. Hozir aytib beraman o'zim. Qayga aytib berkani? Videomizda qiziqarli yetib turibdi. Oxirigacha ko'ringlar, sizlar uchun foydali video bo'ladi deb umiddaman. Iboja qarang. Gilamlarimiz 50% скидка ketib berdi bu ukamiz. Do'konga keladilar, Ava. любой gilamdan 10 million so'mni xarid etadilar. Ava. 10 million so'mni xarid etsalar bo'ldi. 3ga 4lik ichida bonus. 3 4lik. 3ga 4lik ichida bonus. 10 million so'm o'tsa desam? Ava, 10 million million so'mni so'm o'tsa bo'ldi. Yine hurmatli obunachilar, 3 millionni o'tsa 2 3lik qo'shib beraman deb turibdi. 10 million so'm o'tsa 3 4lik Avan. qo'shib beraman deb turibdi. Hurmatli obunachilar, xohlasa. Shuni обязательно внимательно Mana aksiya Xudo xohlasa bozor bo'yicha bo'lmaydi. Xudo xohlasa bo'lgan ham emas. Birinchi Imondayna. fevral aksiyamiz ketdi. Unumli Турецкий gilamlarimiz 50% hech kim qo'yib bermaydi, Xudo xohlasa. Endi bu yerga qarang. Bu yerga nima deydi, Muratbek aka? Kamerada boshqacha ko'rinar ekan bu. Qaranglar, ochiqligini qaranglarmi? Bularni ham shu orqalari кожа li ham турецкий variant taqib bular. Кожа li, saçaklı. Endi Saçaklarını ham e'tibor eting. Qalınlıqına qarang endi buni. Zish narsa-ku. Ne ya shakar girmaydi deganing ish ekan, ha? Ava. Bu yerimizni проход lar ham boyman deylar. Bularni ham ko'rishib o'tishingiz Nima mumkin. qarang, dik o'zi mana qarang. Ava, Ikkisi bu bir tarafda kilvet. yana. Ikkisi Yo'q, bir bunda kilvet. buniki. Bu Bu tarafda. tarafda kerak. Ava. Дорожка liklarni bular. Дорожка hamma narsasi bor ta. Ya'ni dalani bo'ladi, baland bu, past bu, hamma razmeri bor, Xudo xohlasa, Muratbek aka. Ko'rishishlari mumkin. Bu yerlarimiz ham shu yutib berdi aynan. 3 million 800 ming so'm sotilgan, 1 million 900 ming so'mdan beramiz. Yana bular ham shu 1 million 1 million 900 dan beramiz, 3 million so'mdan o'tgan xaridda уже 2 3 qo'shib beriladi, 10 million so'm bo'lsa 3 4 ligini qo'shib beraman. Ava. Bunaqa aksiya har doim ham bo'larmi? Endi Muratbek aka ko'p odam aytib turibdi. Ava. Do'konlarimizda faqatgina arzon gilamni qo'yasiz deb turibdi aksiya. Ava. Eng premium качество dagi иранский турецкий gilamlarimizni o'tamiz. Иранский турецкий larni ham Eng ko'rsataman. qalini. Shuni o'zidan zishlikini ko'rsatib beraveraman. Barmoq kirmaydi ichine. Barmoq kirmaydi, ha? Barmoq kirmaydi ichine, Muratbek aka. Xudo xohlasa yana hamma razmeri bor. Bularni bir yandan yayib ko'rsatib beramiz yana. Qo'ldan kelgancha sizlarga Qo'ldan kelgancha, yayib Xudo ko'rsatib berib turibmiz. Shuncha gilam yayib tashladik sizlar uchun. Shuncha mehnatimiz qadrlab bir layklarni bosib qo'ying ish ukamiz uchun. Obunachilar, Eron gilamlarni bular. Şey, иранский gilamlarimiz yana, Muratbek aka. Ya ko'p odam kommentariya yozib turibdi-da, o'qib o'tirsam. Faqatgina arzon gilamlar скидка o'tiribdi. Faqatgina arzon gilam qo'yib berasiz deb. Bu gilamni yuzi qalinligini qarang. Yana. Girmaydi qo'l. Zishlikini Nima qarang, qarang. nima qarang. Katta ekanmi? Проход Og'ir ekan. Hamma o'zi bor. Eng zich gilamimiz Xudo xohlasa. Bo'yajlarimiz ham yana kamida 300 ming so'm, 320 ming so'm sotiladi. 300 320 ming so'm sotiladi. Kamida. Necha qo'yib Bu beradi? yerda 50% dan kim qo'yib beradi siz aksiya? 50% bor 300 ming so'm bo'lgandan 150 bo'ladi-da shunda. Avang. 150 ming so'm. 3ga 5 razmeri. Ava. 300 ming so'mdan bo'landan baring. 4,5 million so'm bo'ladi. 2'ye 2 million 250 ming 2 so'mni million berib 250. ikkita beradilar. 2 million 250 ming so'mdan Ova. чистый original gilam beradi. Obunachilar shundan qilsa kerakmadi, xudo xohlasa kelib foydalanib qolinglar. Yana videomiz xohlasa, oxir yaqinda bo'lishi mumkin. Fevralni Sizlar 1-nacha bo'lib o'tadi aksiyamiz. Unumli foydalanib qolinglar. Ova. Hammasini bir yandan ko'rsatib Keyin o'tamiz. imunda yana Metraj ochiq gilamlar sveti ham bor. beradi. Endi shuni boshqacha Ova, boshqacha rasvetkasi yana Muratbek aka. Boshqacha rasvetkalardan ham ko'zsinglar deyarli uchun endi Ova. bunda parlament svet bilan Har to'g'ri. xil sveti bor, yana kombinatsiya etilgan har xil Oq bilan svetlar. parlament svet. Daloshkasi hamma o'zi bor, xudo xohlasa Muratbek aka. Videomizni yaysa xudo xohlasa kechacha qo'yamiz. To'g'ri, Hali 2-3 ko'p soatda video do'konda ishlaymiz. Bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Muratbek aka, bu aksiyamiz bo'ldi emas, endi metrajlarimizga kelamiz, xudo xohlasa. Metrajlarimizni endi Ova. oraya ko'rsatib o'tamiz. Endi hozir sizlarga bu yerda bir yondan qimmat qolgan ham arzon qolgan hammasini ko'rsatib o'tdik. Gotovoy qolgan. Shuni yana endi kommentariyada yozmasliklaringiz uchun sizlar uchun obunachilarimiz İBİ Ko'rsatib eng premium kачестводagi gilamlarimizdan 150 ming so'mdan qo'yib berdik. Ya'ni bahosida 50%. Bunda yana Muratbek aka, bunda İpek metrajlar. ipek yine 100% metraj saçak, saçaklı deyatırma, уже kileysiz narsa Ava. yumşak. Görüşləri mümkün. 3, 3,5, 4 hamma razmeri bor. Yani metrajlar Livoya'ya doğru geladi. Ama ne Avan, standart ne bular? Xudo xohlasa yana kasb taxlanib ham beraveradi. İpeklər 180 ming so'mdan sotib turgan vaqtda men o'zim bu gilamni 115 ming so'mdan qo'yib beraman. 115'ten koyasan. 115 ming so'mdan qo'yib beraman. Bu arzan gilem emez. Görünler. 70 ming İpek, so'mdan ava. 60 ming so'mdan gilem emez. 115 ming so'mdan 115 ming so'mdan qo'yib beraman. Imında. Undan ham qalini bor. Ko'rishlari mumkin. Ko'rjali variantda. Bundan 115 ming so'mdan qo'yib beraman. Endi bunun arkası kojasız, bu kojalı variant. Buna 15. Farkı yo'q, xalanini beraman. Muratbek aka, 115 ming so'mdan 3, 3,5, 4 hamma razmeri bor, xudo xohlasa. Imında yana ipek gilamlarimiz metrajlarimizda budjetliroq variantini ko'rsatinglar degan obunachilarimiz uchun imında yana 120 ming so'mdan sotib turgan narsamiz Necha qo'yamiz? necha so'mdan bo'ladi? 120 bo'lsa shunda hozir aksiya bir 100 ming so'm qo'yarsan yo 90 qo'yasan, necha qo'yasan bu? 70 ming so'm. 70 ming so'mmi qo'yasan? 70 ming so'mdan qo'yib beraman Muratbek aka. Necha tashlading bu ishga? Xudo xohlasa aksiya bo'lsa bo'lsin, xalqa bo'lsin deyamiz. Boshından aytganman. Bunda yana 3,5'lik tepadakini ko'rishlar mumkin. Yayilib turganda nechik turishini. Bu yandan boshqa svet, bu yandan Bu boshqa sarı svet ham boshqacha ko'rinadi ekan. Ava, Mana ava. tovlanishini qaranglar, gold svet bilan oq svet Her xil kombinatsiya rasvetkasi bor. bo'lib Ava. turibdi bu yerda. Buni necha so'mga qo'ydik? Bu ham ikkisi bir 115 ming so'mdan qo'ydik. Eng qalini bu. Ya tepadagi. Ava, Tepadagi tepadakini bilan 3,5'lik varianti. Gel endi bu yanda yana arka tarafimizdan Bu yandan metrajlarimiz bor. metrajlarimiz bor, ko'rsatamiz hozir. Getdi. Bunda yana qizil rasvetkamiz kim endi xalalarımıza, qadanalarımıza Ko'pchilik endi Ava. kirikmidi, rang o'chmidi deb qizil oladi. Endi Ava, qizil oladi, kelsa ko'taradi svetda, xudo xohlasa. Bo'yajlarimiz yana bozorda 85 ming so'm, 90 ming so'm sotib turgan vaqtda 011 do'kon yana 65 ming so'mdan qo'yib berib beradi shu gilamni. 65 ming so'm. 65 ming so'mdan qo'yib Ya'ni, beraman Muratbek aka. Ikki o'yini, bir o'yini point doshida bo'lmasa, bari undan ham qaytib Ava, ketkazib undan berasan. ba'zi bir qaytib beriladi. Lekin bozorda yo'q narx bo'ldi, xudo xohlasa do'konda buni Aylanib ko'rib eng oxirida kelaversinlar. Eng oxirida kelaversinlar. Bozorda 70 do'kon, hammasini ko'rib oxirida o'sha kelaversinlar. Ko'p odamimiz aylanib keladi 2-3 soatdan ba'zi bir shuydan olib ketadi. Ava. Vaqtini tejaysiz, Ava, vaqtini tejaydilar. Bemalol kelib ko'rishlari mumkin. Buni yangi yerda ko'rsatish yo'q edi buni. Ava, 115 ming so'mlik variantda. Endi yuvajak ana. Buni necha qo'yamiz? Toza kelgan narsa. Bo'yaj nima deydi Muratbek aka? Bu ham ipakkina. İpek qolgan. İpekkina. Endi bu yan tarafidan ko'rsangiz boshqa svet, alamdan ko'rsangiz Endi bu уже yana yandan- ham ochiq svet bo'lib o'tadi. Bu tarafdan ham bir ko'rsatib o'tamiz. Bu yandan ham ko'rsataman. 3, 3,5, 4 hamma razmeri bor Muratbek aka. Yarqi ko'rinadi ekan. Nima qaranglar. Necha so'mdan qo'yamiz buni uka? Bular 140, 130 ming so'm sotiladi. Ava, necha qo'yamiz? 800 qo'yib beringmi? 800 ming so'm, ha? Qo'yib Undan ham bering. qaytadan yo'qmi? 90, 95. Endi to'g'ri Bo'ldi. bo'lsa qo'yib ber. Xalqa bo'lsin. To'g'ri kelsa kelsin, kelmasa kelmasin, men og'zimdan chiqqan narx 90 ming so'mdan qo'yib beraman. 90 ming so'm. 90 ming so'mdan ipak gilamimizni qo'yib beraman. Xudo xohlasa 3, Bugun- 3,5, 4 hamma razmeri bor. Bugun sizlarga iloji boricha narxlarni tushirib berdi ukamiz. Qo'ldan kelgancha yana kelsangizlar ustiga savdolashib, Ava. tortishib olsangizlar undan ham qaytib beradi. Yana. Bunda yana 3 metrliklari 3,5, 4 hamma razmeri bor. Bunda ipek gilamlarimiz xatorini sizlar uchun obunachilarimiz uchun 220 ming so'mdan sotib turgan vaqtdan biza 110 ming so'mdan qo'yib berib beraman ipakni. 110 ming so'm. Xohlagan razmerda, ya Ko'p odamlarimiz 1 800 3 5 da 2 ni beramiz dedik-ku 1 Ava. plus 1 da. Ava. Gelib turib ham 3,5 6 dan razmerlar ham undan bo'lmaydi, obunachilar. Puli sal qimmatlashadi. 3,5 endi razmeringiz ulg'aygan sayin pul o'zi yerib boraveradi, obunachilar. Demak, qo'ldan Keyin. kelgancha hammasini ko'rsatib. Avang. Xudo xolasa, avvalgi videomizda kommentariya show qo'yib. Ava, kommentariya shuni ham şurada aniqlab beramiz hozir. To'g'ri, aniqlab bera olamiz videoni o'rtasida yana obunachilarimiz To'g'ri uchun. Giramiz hozir. YouTube'a Shu giramiz. videoda avvalgi safar aytib berik, like soni bo'lmaydi bu safar. O'tirib o'tirib O'tirib, o'tirib, 3 ava. dona obunachimizni ichida aniqlaymiz. Birinchi o'rinni 3 2lik qo'yib berdik, to'g'rimi? Ava. Birinchi Ikkinchi o'rinni o'rinni 3 2lik. Joynamoz bilan Joynamoz. Keyin uchinchi o'rinni ham joynamoz qo'yib berdik. 2 dona joynamoz qo'ydik. Ava. Girdingmi kanala? Bunda yana. Yana obunachilarimiz uchun. 2 hafta oldingi videomiz ko'rishlar mumkin. Bundan oldingi video yo'q edi. Toza chiqqan 2026da eng yangisi. 709 dona kommentariya yozgan ekansiz, obunachilar. 709 dona kommentariya, xudo xolasa oxirigacha Qanaqa boramiz ketdi? buni. O'tirib Bismillah, o'tirib yetdi. o'tirib 3 o'rindan boshlaymiz. Ava, 3 o'rindan boshlayveramiz. Tutasang endi buni. Hozir. Obunachilarimiz uchun haqqoniy bo'lsin. Ava, O'tirali terakkina tushadi bitta. Hammasi haqqoniy bo'ladi. Yana ko'zlaringiz enginda ko'rsatib o'tamiz. Birini tuting. Kim? Kim? Otabek Do'stmetov. Otabek Do'stmetov. Do'stmatov deganinglar, Yaxshilab xudo ko'rsatib xolasa. beradi, akkaunt Otabek Do'stmetov akkauntina 3 o'rin. Ishlaringizda omad tabasi katta ekanlar. Shuni o'zini yana podarkangizdan ketishingiz mumkin. Xudo xolasa, Otabek aka. Ko'rishlari mumkin. Jonamozimizni o'tib oldinglar, Muratbek aka. Joynamoz o'tib oldi deb yozib Jonamozimizni bering. o'tib oldilar. Kelib olishlari mumkin bemalol. Xudo xolasa. Podarkangizdan ketishingiz mumkin deb yozib qo'yamiz yana. Qani, ko'rib beradi. Shuni o'zida yana xudo xolasa сообщение yozib qo'ydik yana 7 Yana yozdik. Yozdik. Endi Endi ikkinchi ikkinchi o'rinimiz uchun yana. Yana terakkina tushamiz, xudo xolasa. Yana. Yana. Eng oxirina keldik yana. Eng oxirina. Eng keldik. oxiri. Endi tut buni endi. Oxirini aniqlayveramiz, ang. Endi. Oxirida o'rtaroq bo'lsin. Ketdi yana. Kim bu? Svetlana Abdullayevna. Svetlana Abdullayevna. Ava. Nima yozib turadi? Bu bola voyaga yetmay borganimdan keyin yoshlik etib kechiring demasa bo'ldi debdi. Ha. Xudo xolasa, epka podarkangizni yana ikkinchi o'rin yana Ha. janamozini o'tib oldingizlar. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Yana. Podarka Sana sizniki, xudo ishonmaganlar yana. xolasa. Ava, ishonmaganlar yana. Ava. Tushib turibdi. Endi birinchi o'rinni aniqlaymiz. 3 Ava. 2lik kelammi? Ava, Tabii xudo yaqinroq xolasa yana ko'rsatmayman, yozib birinchi beramiz. 7 сообщениemiz, xudo xolasa. 7. Endi birinchi o'rin asosiysi 2 3 lik bering yana. 2 3 lik ko'rsatadi. 2 3 giramiz yana, eng asosiysi 7. Mana bu terakka tushib Terakka o'rtaroqdan tushib o'rtaroqdan har yerini o'tiramiz buni, xudo xolasa. Endi baribir biz aytib turgan aksiyalarimizga ko'p odam ishonmaydi. Ishonmay turibdi ko'p odam, xudo xolasa. Kelib videosini ham qo'yib beramiz Ava. ketganlarni. Story qo'yib beramiz, Ava. xudo xolasa, Instagramga yoki keyingi videolar chiqaramiz. Ava, xudo xolasa. 7 esa mana. Ha, tutasang endi. Aniqlaymiz, xudo xolasa. Birinchi o'rin. Bismillahirrohmanirrohim. 2 3ligimizni aniqlaymiz. 7. Kim? Gulara Yusupova. Xayrli ishlaringizga omad tilaymiz debdi. Ha, Ko'rishishlari yozib mumkin. 2 3lik gilamimizni yutib oldik, aka, ko'rishingiz mumkin. 2 3 lik gilam ipak Ava. gilam ekan ko'p, oddiy gilam. Ipak gilam qo'yvadik-ku 800 ming so'mlik gilamimiz deb. Yana. Podarkaga ketdi yana, сообщение tip ham yozaveramiz yana. 3 2 lik gilam o'tib oldi deb. Ava. 3 2 lik gilam o'tdi deb yaz. 3 ga 2 lik gilamni yutib oldingiz. Kelib olib ketaveradi. Ava. Yozib qo'ysan. Xudo xolasa yana сообщениemizni yubordik aka, bemalol kelib ketishingiz mumkin podarkamizni. Yana, xudo xolasa. Ava. Endi yana qo'yib beraylik bugungi videoga. Bugungi videoni qo'yamiz bu kommentariya shu. Bugungi videomiz Bo'ldi, ketdi, yaxshi, Muratbek Birinchi aka. o'rinni ishini qo'yamiz. Birinchi o'rinni yana men shundan takrorlab beraman. Xudo xolasa 2 3likini podarkaga qo'yib beraman yana. Ikkinchi o'rin, uchinchi o'ringa joynamozlarni qo'yib beraman, Muratbek aka. Joynamozlarni qo'yib Ava. beramiz. Xudo xolasa, uni ham keyingi videomizda xudo xolasa aniqlaymiz, obunachilar. Qo'ldan kelgancha sizlar aksiyalarimizni donishtirib bordik. Ekranning nomerlarini qoldiramiz. Tushunmagan narsalarıngizni bemalol ish ukamizga chiqaverasizlar. Telefoni xudo Hamma xolasa, narsani qo'ldan kelgancha tushuntirib beradi. Sizlar videomizni yakunlaymiz. Like bosib, yaqinlarga Ava, yorib turinglar. Sog' salomat bo'linglar.